Dasturimiz davom etadi. Navbatdagi lavhamiz Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan taqdim etilgan. Unda bosqinchilik jinoyati haqida so'z boradi. Shu kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda 3 nafar shaxs bir fuqaroning uyiga bostirib kirib, unga tan jarohatlari yetkazgani aks etgan video yozuvi tarqaldi. Voqea yuzasidan olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida bu holat 2022-yilning 2-noyabr kuni soat taxminan 21:00 larda Shayxontohur tumanida sodir bo'lganligi aniqlandi va 3 nafar shaxs issiq izidan ushlandi. Ma'lum bo'lishicha, shu kuni 3 nafar shaxs avvaldan tanishi bo'lgan jabrlanuvchiga qo'ng'iroq qiladi. Suhbat davomida ikki o'rtada janjal kelib chiqadi. Jabrlanuvchining qo'pol javobidan so'ng 3 nafar shaxs xonani ochib kirish uchun uning yashash manziliga boradi. 2 nafari xonadon ichkarisiga bostirib kirib, uy egasini do'poslaydi. Yana biri esa jarayonni tasvirga olib, ijtimoiy tarmoqlarga tarqatib yuboradi. Hozirda mazkur holat yuzasidan jinoyat sodir etgan shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 142 moddasi va O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 105 modda 2 qism I bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Ushbu shaxslarga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi tanlangan. İçki işler xodimlari tomonidan holatga oydinlik kiritib, qonunbuzarlar aniqlandi. Ularning sodir etgan harakatlariga esa sud xolis hukm chiqaradi.